Sergeli moshina bozori keldim. Bugun 3-yanvar. Odam ko'p, mashinalar ham ko'p. Lekin ko'pchilik akalarimiz chiqishgan. Endi narxlar tushib ketyapti, narxlar bundoq, narxlar undoq deyishyapti, lekin tushganini ko'rmadim. O'sha turibdi. Menimcha 200-300 dollar oshirishgan yoki o'sha narx. Masalan, mana 2024-yil Premier necha ming yurgan? 28. 28 ming yurgan. Nechi pul berib yuboradiganingiz? 17 600 ga beraman. Ha, yo'q. Ha? Ko'pchilik tushib ketadi, ani 1,5 2 ming dollar Yo'q, tashiydi yo'q, degani. 24 bu. Ha, 24, mana Tracker Tracker 2. 2 plus. Lekin- Подогрев сиденье, подогрев rul. Aka, Toza. narxli, masalan, qachon tashiydi o'zi tushib ketadigan? Tashlaymaydi, aka. Tushmaydi Yo'q. hali beri. Уже turibdi narx. Malibu 2018da bu. Ha. Nechi pul? 19 700, aka. 19 700. Toza. Bu 204 bu. Атмосферный. Toza. Telefon nomeringiz? Ha. 9 182 93 182 23 20. 23 20. Baxtiyor. Mabodo Malibu bilan Tracker kerak bo'ladigan bo'lsa, pastga shunday yozib qoldiraman, lekin narxlar o'sha o'zgarmagan, tushmagan. Bosinglar, akalarim.